Assalomu alaykum qadrli do'stlar, siz Amerika ovozi kanalida xalqaro hayot dasturining navbatdagi sonini tomosha qilyapsiz. Bugun 14-noyabr, payshanba. AQShda prezidentlikka saylangan nomzod an'anaga ko'ra saylovdan so'ng Oq uyga tashrif buyurib, muddati tugayotgan rahbar bilan ko'rishadi. O'tgan saylovdan beri Jo Baydenni buzuq, uyquchi deb atab kelgan Donald Tramp amaldagi prezident bilan chorshanba kuni do'stona suhbat qurdi. Bayden hokimiyatni unga muammosiz topshirishga so'z berdi. Ehtiyojlaringizni qondirishga qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Xush kelibsiz, dedi Bayden Trampga. Thank you very much and minnatdorman. Siyosat qattiq narsa. Ko'p hollarda bu yaxshi dunyo emas, ammo bugun yaxshi. O'tish silliq kechyapti. Sizdan minnatdorman, dedi Tramp. Washingtonga safari chog'ida Tramp Kapitoliyda ham bo'lib, Vakillar palatasining spikeri Mike Johnson bilan ko'rishdi. Bill Clintonni qaytgan yigit deb chaqirishardi. Bu esa qaytgan qirol. Axir qirol-ku, to'g'rimi? Dedi Johnson. Tramp jamoasiga o'ziga sodiq tadbirkor va siyosatchilarni to'plashda davom etmoqda. Demokratik partiya vakili sifatida Kongressda ishlagan 43 yashar Tulsi Gabbard milliy razvedka direktori lavozimiga tanlandi. Prezidentlikka yagona nomzod bo'lish maqsadida partiyaviy saylovda Hillary Clintonga mag'lub bo'lganidan so'ng Gabbard Demokratik partiyani tark etib mustaqil nomzod bo'ladi. Ba'zi kuzatuvchilar Tramp uni o'ziga vitse-prezident qilib oladi deb o'ylagan edi. Gabbard Demokratik partiya va Bayden ma'muriyatini tanqid qilib kelgan, Ukrainaga harbiy yordam berilishiga qarshi. Yana bir muhim lavozim Trampning Vakillar palatasidagi tarafdori Matt Gaetzga tegadigan bo'ldi. Ukrainaning yana bir ashaddiy tanqidchisi yangi ma'muriyatda bosh prokuror va adliya vaziri lavozimida ishlaydi. Tramp bayonot chiqarib, Gaetz qurolga aylantirilgan hukumatga chek qo'yishini, chegaralarni himoya qilishini, jinoiy to'dalarga barham berishini, amerikaliklarning adliya vazirligiga ishonchini tiklashga muvaffaq bo'lishini aytdi. Adliya vaziri lavozimi muhim bo'lib, Trampga noqonuniy muhojirlarni ommaviy ravishda deportatsiya qilish, 2021 yil 6-yanvarida Kapitoliyga hujumda qatnashgani uchun qamalgan fuqarolarni af etish hamda Trampga qo'yilgan ayblovlar va federal sud ishlarini bekor qilish rejasini amalga oshirishda yordam berishi kerak. Tramp mahkamasiga nomzodlar Senat tasdig'idan o'tishi kerak. Biroq Senatda Trampning partiyadoshlari ustun ekan, demokrat qonunchilar to'siq bo'la olmaydi. Tarixchilar Amerika siyosatidagi so'nggi jarayonlarni muhim deb biladi. Tramp o'tgan gal Oq uydan qarama-qarshiliklar, munozaralar fonida ketgan, biroq so'nggi saylov natijalari amerikaliklar uning qaytishini xohlashini ko'rsatdi. Bu hol uning harakati va qarashlari uchun qayta uyg'onish bo'ldi, deydi Texas universiteti olimi Jeremy Suri. Tramp endi Washingtonga 20-yanvar kuni o'z qasamyod marosimida qatnashish uchun boradi. Oq uy matbuot kotibasi Karin Jean-Pierre Tramp va Bayden uchrashuvi 2 soat davom etganini aytdi. Trampning o'zi Bayden bilan Yaqin Sharq va Ukraina mavzularida gaplashganini, qarashlari farq qilishini bildirdi. Bu o'rtada Janubiy Dakotadan Senatga saylangan Jon Tyun yuqori palatada Mitch McConnellning o'rniga respublikachilarning yangi sardori bo'ladi. Amerika xalqidan nafaqat Bayden, Harris, Schumer siyosati natijasida vujudga kelgan tartibsizlikni tozalash uchun, balki prezident Tramp siyosatini amalga oshirish uchun mandat oldik, deydi Tyun. Trampning tanqidchilari uning muhim lavozimlarga nomzodlarini tanqid qilmoqda. Ularga ko'ra, Tramp mudofaa vaziri lavozimiga tanlagan teleboshlovchi Pit Hekset urush faxriysi bo'lsa-da, Pentagondek yirik tashkilotni boshqarishda tajribasi yo'q.
Tulsi Gabbard ham oldin razvedka idoralari bilan bevosita ish olib bormagan. Milliy razvedka o'z ichiga 18 ta razvedka agentligini oladi. Gabbardning direktor sifatida vazifasi ularni muvofiqlashtirish bo'ladi. Sobiq kongressmen ayol AQShning Suriyadagi urushiga qarshi bo'lgan. Gabbard 2017-yilda Suriya prezidenti Bashar Assad bilan yashirin uchrashgani uchun kongressda tanqidga uchragan. Trump davlat kotibi lavozimida senator Marco Rubioni ko'rmoqchi. Ba'zilar uning Xitoyga nisbatan keskin qarashlari Pekin bilan aloqalarda muammo tug'dirishini aytadi. Xitoy hukumati Rubioni 2020-yilda qora ro'yxatga qo'shib, mamlakatga kirishini taqiqlab qo'ygan. Senat Rubioning davlat kotibligiga nomzodini tasdiqlasa, Pekin uni qora ro'yxatdan chiqarishga majbur bo'ladi. Xitoy Rubioga qarshi sanksiyasini bekor qilmasa, AQSh davlat kotibi bilan gaplasha olmaydi. Bu esa har ikki mamlakat uchun maqbul holat emas, deydi Londondagi Xitoy institutidan tahlilchi Stiv Tsan. Ukraina masalasida Rubio Kiyevni Rossiya bilan muzokaraga majburlashga harakat qilishi mumkin. Yil boshida u Senatda Ukraina, Isroil va boshqa hamkor davlatlarga yirik harbiy yordamni o'z ichiga olgan qonun loyihasiga qarshi ovoz bergan. Rossiya tarafida emasman, ammo haqiqat shuki, Ukrainadagi urush muzokara bilan tugashi kerak, degan edi Rubio sentyabr oyida. Inson huquqlarini himoya qiluvchi Human Rights Watch tashkiloti Isroilni g'azolik falastinliklarni uylarini tark etishga majburlab, urush jinoyatlariga, insoniyatga qarshi jinoyatlarga qo'l urayotganlikda ayblab chiqdi. Tashkilot vakili Adam Kugelning aytishicha, Isroilning bunday siyosati natijasida falastinliklar bufer zonasi va xavfsizlik koridori deya belgilangan hududlarga ortiq qaytib borolmaydi. Kugel buni etnik tozalash deb ataydi. Falastinliklarni uylaridan ketishga majburlashdi va bu hududlarda fuqaro infratuzilmasi ommaviy ravishda vayron qilindi. Isroil bu joylarda etnik tozalashni amalga oshirdi, deydi u. Isroil armiyasi bufer zonalari doimiy bo'lishini inkor etmoqda. Tashqi ishlar vaziri Gideon Sar falastinliklar G'azo shimolidagi uylariga urushdan keyin qaytishi mumkinligini aytadi. Isroilning payshanba kuni G'azo markazidagi maktabga hujumida 4 odam o'lgan. Ular maktabda Isroil hujumlaridan yashiringani aytilmoqda. Jami shu kuni Isroil sektorda kamida 15 falastinlikni o'ldirgan. Britaniya va Sudan tadqiqotchilari o'tkazgan so'nggi izlanish shuni ko'rsatmoqdaki, Sudandagi fuqarolar urushining ilk 14 oyida poytaxt Xartumda 61 ming odam o'lgan. Bu oldin berilgan raqamlardan ancha yuqori. Birlashgan Millatlar Tashkiloti mojaro davomida mamlakat bo'ylab 26 ming odam nobud bo'lgan, 11 millioni uyini tark etishga majbur bo'lgan deb xulosa qilgan edi. 2023-yil aprelida armiya va tezkor madad kuchlari o'rtasida hokimiyat uchun boshlangan kurash mamlakat aholisining yarmini, salkam 25 million odamni yordamga muhtoj qilib qo'ydi. Odamlarning bir qismi yuqumli kasalliklar yoki tibbiy yordamning yetishmasligi qurboni bo'ldi. Zo'ravonliklarda mamlakatda kuniga 50 tadan odam o'layotgani aytiladi. Rossiya Ukrainada 2022-yil boshida urush boshlaganidan beri mamlakatni ko'plab muxolifatchilar va urushga qarshi faollar tark etdi. Aksariyati hozir Berlinda faoliyat yuritmoqda. Yakshanba kuni ular shaharda katta namoyish o'tkazib, urushga qarshi norozilik bildirmoqchi. Rossiya prezidenti Vladimir Putinni urush jinoyatchisi sifatida sudlashni, barcha siyosiy mahbuslar ozod etilishini talab qilishmoqchi. Urushga qarshi so'nggi yirik namoyish 2022-yil o'rtasida Moskvada o'tgan. Faol qatnashchilar hibsga olingan edi.
Afsuski, Rossiyaning ichida bunday namoyish o'tkazishning, Putinga qarshi, urushga qarshi gapirishning imkoni yo'q. Vladimir Putin qonli diktator ekanini ayta olmaysiz. Putin hokimiyatda ekan, urush davom etaveradi, deydi Berlindagi namoyish tashkilotchisi Olga Galkina. Putinning ashaddiy tanqidchilari va ko'zga ko'ringan muxolifatchilar Ilya Yashin va Vladimir Karamurza hamda muxolifatning marhum yetakchisi Aleksey Navalniyning bevasi ham tadbirda qatnashishi kutilmoqda. Yuliya Navalniya siyosiy kurashga faol kirishishini bildirmoqda. If I will come back Rossiyaga qaytsam, saylovda qatnashaman, deydi u. Biroq muammo shundaki, rus muxolifati hech qachon jips bo'lmagan, ichki nizo va ziddiyatlar uni bo'lib qo'ygan. Galkina namoyish qarama-qarshiliklarni chetga surib, umumiy maqsadga urg'u berishda yordam berishini aytadi. Hozircha maqsadimiz bir. Vladimir Putinni urush jinoyatchisi sifatida jazolash, Ukrainadagi urushga imkon qadar tez chek qo'yish, deydi u. Rus faollari Donald Trampning AQShda saylanishi ularga bu maqsadga erishishda g'ov bo'lishidan xavotir bildiryapti. Tramp urushni tezroq to'xtatish tarafdori, biroq Ukraina bu undan Rossiya egallagan hududlardan voz kechishni talab qilishidan tashvishda. BMTning Jenevadagi missiyasida Rossiya elchisi Gennadiy Gatilov Tramp tinchlik muzokaralariga bosh bo'lsa, Rossiya e'tiroz bildirmasligini aytdi. We are open. Tinchlik muzokaralariga ochiqmiz, biroq Ukrainaning oydan oyga o'zgaruvchan istaklari asosida emas, balki mavjud voqeliklar asosida, Istanbuldagi kelishuvlar asosida muzokara qilamiz, dedi Gatilov. Rather than Azizlar, shu bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Sizlar bilan ertaga ko'rishguncha xayrlashib qolaman.